Assalomu alaykum qizlarcha, hammaga xayrli kun. Nimalar qilasizlar? Massivdagiligi, qo'yliq massivda yashovchilar uchun e'lon etmoqchiman. Mana shu atrofda yashaydiganlar uchun, men ham birinchi massivda yashayman. Va bitta tanishim massivdan magazin ochyaptilar. Xohlasangiz hozir sizlarga borib obzor qilib beraman, chunki ochilishga meni taklif qilishgan. Qizlar, mana oxirgi kunlarda juda ham ko'p qizlar detski kiyim yaxshi magazin ko'rsating, sifati yaxshi bo'lsin deb so'rayotganlar uchun mana sizlar uchun qoldiraman. Qizlar, profil atmetka qoldiraman. Ya'ni Zara, original, H&M hamma narsa bor ekan. Men o'zim farzandlarimga ham oldim. Mana bahor kelyapti, bemalol nimchalagacha tanlab olsangiz bo'ladi. Men buni boshqadan Muhammad Ayibga oldim, Ijinsovkadan Farangiskaga olaman. Qaranglar, Navarajonni ham olsangiz bo'ladi. Hammasi sifati juda ham yaxshi narsalar tanlab olib kelingan. Bolingizga xib yumshoq narsa kiydirasizlar. Ani ko'rishingiz mumkin, ham qizchalarga bor va o'g'il bolalarga ham bor. Navarajonidan boshlab qizlar 12 yoshgacha farzandlaringiz uchun hamma narsa topishingiz mumkin. H&M'dan mana bunaqa 3 tali koftichka bor ekan. Farangizga kiydirganman, maza qilib xibida, maza qilib kiydirasizlar. Bu 3 ta komplekt H&M'dan. Qizlar, bu lasinali ekan. Farangizga kiydirgan edim. Shunaqa zo'r kachistasi, uje kichkina kelib qopti. Mana uje 7 yoshini olib ketyapman. Ulgurib olinglar. Qizlar, mana bu sumka, vobshe-to popkacha 180 ming so'm ekan. Arzonligini qaranglar, narxiga vobshe zo'r. Bundan bitta farangiskaga olaman. Qizlar, mana shuncha narsa olib ketyapman. Uje bahorga kiyim qilish kerak, bolalarni kichkina kelib qopti kiyimlari ko'pi. Farangiska xohlayotgan popkachadan oldim. Rubashkalar bahorgi, hali bularni kiydirib ko'rsataman sizlarga. Nima olganimni. Qizlar, adres uchun turaman. Hayot to'yxonasini yonida shunda kelganingizda konyachka bor. O'sha yerda taksi parki yonida mana birinchi masjidga ketish